Tezkor xabar. Ўзбекистонда bugun yomg'ir. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan xabardor bo'lish uchun podpisaytsa va like tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Gidrometeorologiya xizmati markazi bugun 1-oktyabr kuni Ўзбекистонда qanday ob-havo kuzatilishi haqida ma'lumot berdi. Toshkent shahrida havo o'zgarib turadi, kechasi va ertalab biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Shamol g'arbdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 12-14 gradus, kunduzi 20 va 22 gradus. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida harorat kechasi 3-8 gradus, kunduzi 12-17 gradus. Navoiy va Buxoro viloyatlarida harorat kechasi 3-8 gradus, kunduzi 10-15 gradus. Toshkent, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida harorat kechasi 10-15 gradus, kunduzi 17-22 gradus. Samarqand viloyatida harorat kechasi 10-15 gradus, kunduzi 17-22 gradus. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida harorat kechasi 12-17 gradus, kunduzi 23-28 gradus. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida harorat kechasi 10-15 gradus, kunduzi 20-25 gradus. Respublikaning tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Shamol g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 17-22 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 8-13 gradus, kunduzi 12-17 gradus iliq bo'ladi.